Qaraqalpaqıstanda 24-cü oktyabrda protestdə mitinq var, qozbalan var, kötürlüs var. Bu baskınçı haram qalpır özbek hükümetini Qaraqalpaqıstanın tuprağında, Ceyğunun jağasından qovub çıxış işi var ecan. Çıxıb gəpirgən gəpirgən dostlar, cüdayam qazabam qaynadı. Çünki 24-cü oktyabrda bilasizlar prezident saylovi var. Qaraqalpaqıstan xalqı 24-cü oktyabrda bo'ladigan protestga mitingga chaqiramiz. Qaraqalpaqıstan uchun jonimda olaman bu bosqinchilarni degan qahramon batirlarni chaqiramiz. Qaraqalpaqlar uchun o'laman, o'ltiraman degani qo'rqmas, qaytmas qaraqalpaqlarni chaqiramiz. Adashmanglar va munaqangi iflos provokatsiyalarga ishonmanglar. Chunki o'zi Turkiyada o'tirib yoki boshqa davlatlarda o'tirib xuddi shunday provokatsiyalar qilib, bugun bo'lmasa-da ertaga yo'q qilamiz. Ertaga bo'lmasa-da indinga yo'q qilamiz bu bosqinchi shayton kafir dinsiz o'zbek hukumatini. Bitta echkisidan qutulib edik. Endi do'stlar takasi chiqdi. Albatta Qoraqalpog'istonda Qoraqalpog'istonning bayrog'ini, flagini ko'tarib rahat-rahat yuramiz. Qoraqalpog'istonda albatta namozimizni rahat-rahat o'qiymiz. Bizlarga hech kim shikoyat qila olmaydi. Bu videomizda do'stlar obязательно layk bosib, hatto komment yozib qo'llab-quvvatlamasang, senga Alloh qayerda senga jannat beradi. O'z to'g'risini aytsam, eng yoqtirmaydigan o'sha siyosatga qo'shilmayin deyman-u, lekin bu videolarni ko'rib juda ham g'azabda bo'laman. Chunki bu vatanda meni oilam, ota-onam, bola-chaqam, qora ko'zlarim, jigarlarim katta bo'lyapti. Bu iflosda chiqib gapirgan gapirga do'stlar juda ham g'azabim qaynadi. Chunki 24-chi oktyabrda bilasizlar prezident saylovi bor. Da, xuddi o'sha kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi miting qiladi, miting bor, o'zbeklarni yo'q qilamiz, bu jirkanchli kofirlarni yo'q qilamiz deb, do'stlar, xuddi shu ahvolda, xuddi shu gaplari bilan bu iflos hozirda juda ham qattiq provokatsiya qilyapti. Shu o'rinda bitta narsani ogohlantirmoqchiman. Qoraqalpog'istonlik aka-ukalarim, opa-singillarim, jigarlarim, adashmanglar va munaqangi iflos provokatsiyalarga ishonmanglar. Chunki o'zi Turkiyada o'tirib yoki boshqa davlatlarda o'tirib xuddi shunday provokatsiyalar qilib, odamlarni qamalishi, odamlarni pastava bo'lib ketishi, odamlarni tuhmatga qolib ketishi, odamlarga o'sha urush bo'lib, qon to'kilishlar bo'lsa, bular tepadagi o'sha Yevropalardan olayotgan oyliklarini ko'proq olishi maqsadida mana shunaqangi provokatsiyalar qiladi. Bitta echkisidan qutulib edik. Endi do'stlar takasi chiqdi. Mayli, bunisini bilan ham sola soldim, mochni qilamiz. Chunki vatan bizniki. O'zbekistonmi, Qoraqalpog'istonmi, bizlarga uni farqi yo'q. Hamma vatanda bir xil pasport bilan bir xil yashaymiz. Avvalisi hammamizga tinchlik bersin. Da, do'stlar, bu videoni ko'ringlar, bu iflos hozir butun o'zbek xalqini kofirga, yer yuzasidan yo'q qilamiz bu ifloslarni deb chiqdi. Albatta kommentariyalaringda, sizlarni izohlaringda kommentariyada kutib qolaman va kommentariyangni o'chir, mana buni udalit qi deydigan ba'zi bir aka-ukalarimizga ham iltimos, mana shunaqa insonlar bilan shug'ullansalaring juda ham zo'r bo'lardi. Bitta kommentariya emas, seni provokatsiya qiladigan insonlar bilan shug'ullansalaring ham juda go'zal bo'lardi. Rahmat hammaga. Bu videomizda do'stlar obязательно layk bosib, hatto komment yozib qo'llab-quvvatlamasang, senga Alloh qayerda senga jannat beradi. Rahmat hammalaringga. Qoraqalpog'istonda 24-chi oktyabrda protestda mitinglar bor, qo'zg'alon bor, ko'tarilish bor. Bu bosqinchi haram qofir o'zbek hukumatini Qoraqalpog'istonning tuprog'idan, Ceyg'unning jag'asidan quvib chiqish ishi bor inshaalloh. Shuning uchun Qoraqalpog'iston xalqi 24-chi oktyabrda bo'ladigan protestga, mitingga chaqiramiz. Agar bunda qila olmasak, 24-chi oktyabrda qila olmasak, uni 1 dekabrda qilamiz. Yo bo'lmasa, Qoraqalpog'iston mustaqillik kuni 14-chi dekabrda qilamiz. Ammo bu yili 2021 yilda Qoraqalpog'iston o'zining egemenligini, azodligini, halol haqqini olishi kerak. Agar biz bu yil ololmasak,
onda biz sart bo'lib ketamiz, o'zbek bo'lib ketamiz. Agar biz bu yil ozodligimizni olmasak, yo'q bo'lib ketamiz, bizning kelajagimiz yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun Qoraqalpog'iston uchun jonimni beraman, Qoraqalpog'iston uchun jonimni olaman bu bosqinchilarning degan qahramon batirlarni chaqiramiz. Qoraqalpoqlar uchun o'laman, o'ltiraman degani qo'rqmas, qaytmas Qoraqalpoqlarni chaqiramiz. Biz bir bo'lsak bo'ldi. Inshaalloh taolo hammamizni chaqiramiz, birlikda harakat qilaylik. Qoraqalpog'iston bu bo'linmas. Qoraqalpog'iston bu hech kimga berilmas. Qoraqalpog'iston bizga ota bobomizdan qolgan meros yer. Shuni hech qachon unutmanglar. Bugun bo'lmasa-da ertaga yo'q qilamiz. Ertaga bo'lmasa-da indinga yo'q qilamiz bu bosqinchi shayton kafir dinsiz o'zbek hukumatini. Jonimni olaman. Qoraqalpoqlarning kelajagi uchun umrimni, malimni, jonimni qurban qilaman degan botirlarni, azamatlarni chaqirib qolamiz. Inshaalloh sizlarga ham yordamingiz kerak bizlarga. Birlikda harakat qilamiz. Qoraqalpog'istonda albatta qoraqalpoq tili davlat tili bo'lib qoladi. Albatta Qoraqalpog'istonda qoraqalpoqlarning bayrog'ini, flagini ko'tarib rahat-rahat yuramiz. Qoraqalpog'istonda albatta namozimizni rahat-rahat o'qiymiz. Bizlarga hech kim mushohada qila olmaydi.